kechasi achar tunda uxlatmay. Kunlar ham soviydi qilganday atay. Mehnatkash jigarlar sizdan aylanay. Musofir yurtlarning musulmonlari. Qizini sog'insa qilar qo'ng'iroq. Yig'lab gapirmaydi ularga biroq. Deyshar. Sog'inch ham azobli qiynoq musofir yurtlarning musulmonlari. Ertalab uyg'onib otlanar ishga. Qaramaydi sovuq deb 8 oy qishga. Chidab ishlar qo'yib, tishini tishga musofir yurtlarning musulmonlari. O'g'li der: "Dadajon, kelasiz qachon? Kelsangiz yotaman qilib olib achom." Shunday deb o'tmoqda qancha bomdod shom musofir yurtlarning musulmonlari. Qo'llari yorilib qadoqlar unsa, oyoq zahu qo'lda loy shivob ursa, maylidi har oyda bir kelib tursa musofir yurtlarning musulmonlari. Mehnati ko'rinib yig'olsin davlat.